Bor ekan, qara. Bu onaxon xotirasini yo'qotgan, o'g'lini 30 yildan beri kutadi. Agar qaytsa, bor davlati va mana shu unga qoladi. Keldim, onajon. A qo'ylarga yem ber, och qolib qoldi, ba qo'yotibdi. Bo'ldi, beramiz. To'xta, shunda mol davlat hammasi maniki bo'ladimi? Yo'q, maniki, mani o'g'lim deyapti. Kimni o'g'lim deyapsiz? Seni-da, ana o'risga o'xshaydi-ku. Mayli, siqilma, bo'lamiz. Zato uyli bo'lamiz. Nima, onajon? Onajon, qo'yga qaraymiz. Ma. Omad qara, jo'rajon, o'g'illikka tushib uyli bo'ldik. Omad endi bu. La la. O'g'lim. Lapay, onajon. Idishtoqlarni yuvib qo'y. O'sha oshga uyli bo'lamiz, jinni yuvsa yuvibmiz, yur. Xo'p, bo'ladi, onajon. Ikkita pasib yuvaman. Ha. Bo'ldi. O'g'lim. Qizim kelguncha kirlarni ham yuvib qo'y. Bekorga ketmagan ekanda bir bolasi. Yo'q, qizi ham bor-ku hali. Zato o'g'ilga qoladi, meros qizga qolmaydi, jinni. Bo'ldi, onajon, hozir qilamiz. Xo'p bo'ladi, onajon. Yo'q, onajon, parashok yo'q ekan-ku, nima deyapman? Mana, aprel parashogida yuvasan. Zo'r parashok-ku. Kirlaringni toza qilib yuvadi, hidi ham zo'r. Bo'ldi, shunda yuvamiz. Assalom. Ana qizim keldi. Qizi? Men tushunmadim. Nimaga sizni qizim deyapti? Men ham 5 yil oldin sizga o'xshab o'g'irlikka tushdim. Atda turgan xatni o'qidim, xizmatini qilib yurdim. Yaqinda qizi yo'qolib qoldi. Shundan buyon qizim qizim deydi, chidab yuribman, merosga ega bo'lay deb. Uchga bo'lamiz ekan unda. Qizim. Labbay, onajon. Akalaringga ovqat qilib ber. Xo'p bo'ladi. Osh qilib bering, singlim. Salat ham bo'lsin. Singilmi, opami?